Cheers чипсларына харид кылың, саврын ютуб оринг. Ishmajon, bu qiz meni fikrimcha o't qopig'idan aziyat chekyapti. Oltin aka adashmang, oltin aka adashmang. Qarang holatini qarang. Holat lablari titrayapti. Nimadan dalolat berish mumkin? Ko'r ichak kasalligi. Men bu fikringizga mutlaqo qarshiman, hikmatli. Bu qizning ko'zini tanga e'tibor bering. Ko'zi tanishgan. Demak, jigar o'tga beryapti. O't qopig'ida tosh bor. Oltin aka, siz qayerda o'qigansiz? Siz o'qigan joyda biz ham o'qiganmiz. Az men chet elda tajriba orttirganman. Oltin aka, o'qishdan keyinmi? O'qishdan keyin. Qarang, oyoqlari qatrayapti. Qo'llari og'riq bor joyda turibdi. Bu nima degani? Bu aniq 100% ko'r ichak degani. Yo, o't qopig'ida og'riq bo'lsa ham shunaqa bo'ladi. Tosh bo'lsa ham qarayman. Mana, seni mana. Ko'rdingizmi? Ana bunga. Oltin aka, to'xtang. Siz o'qigan kitobni menimcha oltin varog'ini kimdir uzib olgan. Oltin aka, meni gapimni ishoning. Men marangalik. Siz adashyapsiz, Hikmatjon. To'xtang, to'xtang. Bunaqada tortishamiz hozir. Bemorni yo'qotib qo'yamiz. Keling bir ish qilamiz. Ahvol og'irlashyapti dedi. Keling bir ish qilamiz. Xo'sh, men tangani uloqtiraman. Xo'sh. Oldi tarafi tushsa, siz haqsiz. Orqa tarafi tushsa, men haqman. Rozimisiz? Roziman. Ana. Nima dedim? Yana yutdingizmi? Yana yutdim. Ko'r ichak dedim bu oltin aka. Bemor sizga. Qani, ketdik bo'lmasa. Ye, shu oldi. Tekshirmaymizmi? Ana, tekshirdik. Ana boshlandi zo'r ko'rsatuv, bosh oxiri o'rtasi kulku. Biz bilan qol yiroqlashmagin do'st, aslo zerikmaysan beramiz so'z. Kayfiyatingni ko'tar biz bilan, ko'nglarga tush kulchindizan. Barcha hazillarimiz sen uchun, xizmatingda bo'lamiz biz bugun. Juda yaxshi qo'shiq aytadi Riyoz Boytoy. Shu konsertiga tushaman deyman-u. Shu pulla qizg'anaman-da. Dada? Yo, bolam. Xushtor degan nima degani? Nima? Xushtor. Xushtor? Ha? Qayerdan eshiting bu so'zni? Kecha oyim turk serial ko'rayotganlarida eshitib qoldim. Sanchi? Maktabda ustozlaringni gapini eshit. Ana, bu joningni gapini eshit. Har xil turk seriallardagi gap so'zlarni eshitmasdan, tushundingmi? Onamni gapini ham eshitayman? Shart emas. Ona yana gapi e'tiroz. Hali uylanganingdan keyin xotiningni istaganingcha eshitaverasan. Shundaymi, bolam? Dada, go'shti narxi nega oshib ketdi? Go'shti narximi? Bilmadim, bolam. Mol bilan qo'ylar bizdan arazlagandir-da. Yo'q, buni sababi biz ko'p go'sht yirkanmiz. Kim aytdi senga buni? Bitta amaki Telegramda aytdi. O'sha Telegramda aytgan amaking biz uyimizga kelib, sovutkichni bir ochib ko'rsin. Muzlatkichni. Agar go'sht hididan boshqa narsa topsa, otimni boshqa qo'yaman, tushundingmi? Ha, tushundim. Ha, televizor ko'rmaysam, qanaqa konsert bo'lyapti. Zo'r ana. Dada, men katta bo'lsam kim bo'lishni bildim. Kim bo'lasan? Qo'shiqchi. Ha, bolam, bir qo'shiq aytganingni ko'rmagan bo'lsam, qayerdan keldi bu fikr? A, qo'shiqchi bo'lish uchun bir ovoz kerak bo'ladi. Ovoz, jonli ovoz. Ovoz shart emas ekan. Sardor akamni to'yiga kelgan qo'shiqchi to'yini oxirgacha ovozini qimirlatib, fonogrammada shuncha pul olib ketdiki. Bolam, kostyum shim kiyib olib, sochi ukulatka qilgani bilan har kim ham qo'shiqchi bo'lavermaydi. Qo'shiq aytish uchun jonli ovoz kerak. Tushundingmi? Jonli qo'shiq aytolmagan hofiz, hofiz emas men uchun.
Nega unda ular fonogrammaga og'zini qimillatib odamlarni aldashapti? Ey, odamlarni aldashini qo'y. Ular o'zini-o'zi aldab yuribdi, hofizman deb. Hofiz jonli qo'shiq aytish kerak. Mana, misol uchun Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov jonli qo'shiq aytganda dil yayrab ketadi, zavq bilan eshitaman mazza qilib, bolam. Lekin uni ko'pchilik yomon ko'radi-ku. Ha shu mana, jonli ayta olmaydiganlar yomon ko'radi-da, bolam. Aytgancha, bolam, onang qani? Gaplari bor ekan sinfdoshlari bilan. Gaplari bor sinfdoshlari bilan. Er eshak bo'lib ertadan kechgacha ishlab pul olib keladi. Xotin gapma-gap yurib, o'sha er topib kelgan pulni ko'chaga sovuradi. Shundaymi? Bugun pul olish navbati onamniki ekan. Shunga vaqtli borib, tez kelaman dedilar. Voy jonim bola. Onangni navbati ekan. Ha? Onangchi o'zi. Onang juda ham yaxshi inson. Vafodor, mehribon. Ovqat qilib berishlarini aytmaysanmi? Mayli, mayli. Onang pul olib kelguncha gapdan. Biz issiq ovqat qilib onangni kutib olaylik. Bugun bayram syurpriz qilaylik. Onangni kutib ol. Menam uydagilardan zo'rg'a ruxsat olib chiqdim. O'ke. Sal ko'zinga qarab yurgan. Qarayapsan. Yo'lga turib olgan joyingni qaramaysanmi? Devormisan? Men qarab berishim kerak. Ko'proq o'tib turgan. Kimmi? Tushundingmi? Umas. Ben yapırdım sanki. Vay. Vay. Uzik. Vay. Bunca çıralı romantik kıldız. Voy rahmat kattakon. Voy men roziman sizga turmushga chiqishga roziman. Shunaqa ham romantik bo'ladimi? Men roziman. Voy. Rosa chiroyli ekan. Voy. Voy. Voy yo'lak. Men boya salatni aralashtirganimda uzugim tushib qopdi-ku. Ay, kim bor? Mani uzugumni ko'rmadinglarmi? Ey! Yaxshi. Yaxshi. Kim qaran tayyor? Voy yaxshi, yaxshi. Ana xotin suvga ham bor. Rahmat otajon. Zimide. Qolalasan, shoshilma, shoshilma xotinjon. Shoshilma. Qololmayapsan hozir. Ko'rdingmi? Suvda qanchadan qancha boyliklar bor. To'g'ri aytgan ekansiz. Qo'yano suv boshidachi boyvachalarning dachalari bor-da xotinjon. Hamma narsa firmi. Kuzgi narsalarim yo'q edi qarang, to'ldirib oldik. Do'xon desam, mana senga. Suvda qancha narsa bor? Palto ham kerakmidi? Hozir ko'ramiz-da. Xotinjon, bismillah. Ha, mehrdan kayfiyatingiz yo'q. Nima bo'ldi? O'sha dayana. Bilasiz-ku o'zingiz. Yana qaydanesizmi? Deb bilmasam endi. Bilmasam. Men ham shuni so'rayman har safar. Bu nima degan gap? Katta qizi bilan kelib aralashgani aralashgan. Burnini tiqqani tiqqanda. Qo'yinglar, tinch qo'yinglar, yo'q.
Menimcha katta qizini turmushga bersa qutulasiz mehridan. Katta qizi turmushga chiqib bo'lgan. Eri ham labajang. Nega? Gapira olmaydi. Bir og'iz gap gapira olmaydi hozirga. Qo'rqadi. Endi bir tarafdan bojamni ham tushunsa bo'ladi-da. Endi sizni ham xotirangizda agar karatedan qora belbog' sohibasi bo'lganida siz ham qo'rqardingiz to'g'ri. To'g'ri. Endi o'ylab qarasam men u sizdan qo'rqaman, belbog' shart emas. Unda eng baxtlisi men ekanman-da bu uchta kuyov orasida. Ha. Bari-bari-da qizi ham, katta qizi ham, onasi ham. Hala. Ha, tez yordam eshitadi. Qayerda osilib qoldingiz? Balkonda? Ha, demak, ha, tushundim. Siz balkonda oyna yuvuvchisiz, ha? Ha. Yaxshi, yaxshi. Ammo siz tez yordamga qo'ng'iroq qilyapsiz, bilyapsizmi? Ha? Ha? Siz undan ko'ra favqulodda vaziyatlarga qo'ng'iroq qiling. Ha, qutqaruvchilarga. Ha. Biz bezovta qilmang. Bo'pti. Mayli, ha, javob berishadi. Siz qo'ng'iroq qiling. Men buni tinchlayman. Oyna yuvuvchi. Ha. Balkonda osilib qoldi. Ha, bizga nega qo'ng'iroq qiladi? Qutqaruvchilarga qilsin. Alo. Tez yordam eshitadi. Qachondan boshlab mazangiz qochishni boshladi? Birinchisidan keyin? Nimani birinchisidan keyin? Ha, birinchi qadaqdan keyinmi? Qadaqlar soni nechta ketdi? 30, 48, 53. Shimingizni o'lchamimi bu? Tushunarli, mazangiz qochsa ham ichaverdingizmi? Quda taraf bo'lsa nima qildi? Meni ham qaynotam bor, lekin ular bilan o'lguda ichmaganmiz, to'g'rimi? Ha, mashina olib berdi demaysizmi? Shu joyingizda emaklay olasizmi? Nega yo'q? Ha, qaynatasiz yotibdi ustingizda. Tushunarli. Hozir tez yordam xodimlari yetib borishadi. Joyingizdan qimillamang. Xo'p. Xo'p. Hayronman odamlarga. O'tirib olib qaynatasi bilan o'rguvdi ichibdi. Ey, litsam. Yaxshilik kechganda mashina berdi qaynatasi. Bu inson jannatdagi inson ekan. Baxtli inson ekan. Qaynatasini qanday hurmat qilishini? Mashina berib qo'yibdi, qarang. Bizni qaynatasi. Ammo hali sizni qaynata ham yomon emas. Qo'ying. Har bir kuzlarda hozir. Ha. Ha, tez yordam. Kim? Favqulodda vaziyatlar. Ha. Balkonda osilib qolgan odam telefon qilgandi. Ha, ha. Naqdi. Kechirib qo'yasiz. Bu muammo bizniki emas, sizniki bo'ladi, ha. Ha, u osilib qolgan, tushunyapsizmi? U osilib qolgan, tushunyapsizmi? Kasal emas, osilib qolgan, havoda ular muallaq turibdi. Vaqtida yetib kelib nima? Vaqtida yetib kela olmadinglar. Arqon uzilib ketdi. Bo'pti. Manzilni aytdik. Shifokorlarni jo'natamiz. Bo'ldi. Hozir yetib borishadi. Hali nima qildi? Boyaga balkonda osilib qolgan tushib ketibdi. Ikkita oyog'i singanmish. Mana, favqulodda vaziyatlar vaqtida yetib bormasa ham bizni boshimizga bosh og'riq mana. Shartda yetib borsa, o'sha bo'lardi shu, to'g'rimi? Oh, telefon bo'lyapti. Alo. Ha, tez yordam eshitadi. Eshitaman, gapiring. Ha. Eringizni qorni og'riyotgan edi. Xo'p, davom eting.
Nima dori berdingiz? A bergan dorilaringizni qutisini o'qiganmidingiz? Chunki qorin og'rig'ini qoldiraman deb eringizga yurak, bosh, jigar og'rig'iga qarshi dori bergansiz. Ehe, hali isirg'an tutatdingizmi? Yo, tibbiyot kollejida o'qiganingiz bilinyapti, lekin muolajani sal noto'g'ri qilgansiz. Qayerdan? Boshidan. Oldin shifokor bemorni obdon tekshirish kerak. Nima qildi? Bo'kib qolgan qo'yingizni shunaqa tuzatgan bo'lsangiz, bu odam-ku, odam. Siz hamma narsani eplasangiz, unda tez yordamga nega qo'ng'iroq qildingiz? Mashu, sotvi degilarga o'xshab, mana shunaqa xira mijozlarni blokka tiqib qo'yish iloji yo'qmi? Tayyorda, qayerda? Iloji yo'q. Sog'lig'i yomon bo'lsa endi bu yerni o'ldiraman, yerda nima ayb? Yer jonvor yotibdi hozir. Uchta dorini aralashdi. Hozir boshqa joyi mazasi yo'q. Buni chatga borasiz. Can about just selfie, selfie. Can about just selfie, selfie. Lekin bugungi kun shaxlo. Juda ham ajoyib bo'ldi. Hali yana ko'rishamiz. Marmela. Assalomu alaykum adasi. Yaxshi keldingizmi? Kim bu? Abdulla, bu o'g'limiz. Nima o'g'lingiz? Ada. Sen joydami? Kelma menga, ho'kas. Qarasang yaxshilar. Ya, buni qo'ydasan aka, men bilan teng qilib o'tam. Qanaqasi o'g'lim bo'ladi? Adasi, abu yemaydimi? İçmeydimi? Ustudu. Hadi. Ulgaya da ne falan değil mi? Nasıl? Bence kara baraka topturmuzu var ya. Bir ay yok adam. Bir ayda şu içeriye kosuş mümkün mü? Ne maktı adası? Spor plan şokullandı. Bir tane yakıldı. Yakışız. Hadi. Teyma. Durma hazır. Başarası ki kara. Turkunu soğuluğunu kara. Ben kilişken adam ben. Bu ki. Boş. O da bozunu oğlu da tanımadı ya. Bir ay yok o gelsin. Şişme konu tutmayız mı bize ana adası? Şerman da. Qo'ta olmayman mana bu yashnaringiz. Qo'y bo'ladi bu. Qo'ta yig'lama. Qo'ta. Yuzimni yuvib chiqay. Hozir. Chips chiplarini xarid qiling, sovrin yutib oling.